Mana akalar, Bishkekka Arashan zotli qo'zi qo'chqorlari sotiladi. Soniga 2 dona akalar. Bularning yoshlari 8-9 oylik atrofida akalar. Mana akalar. Boqishga yo bo'lmasa bir urug'liga tayyorlab bir qo'chqor qilib olaman deydiganlar bo'lsa ham akalar, tavsiya qilamiz. Qo'zi qo'chqorlarning iligini ko'ringlar, yo'g'onligini. Mana akalar. Xo'p, bularni bo'ylarini o'lchab qo'ydi. Rasm bor, ko'rasizlar akalar. Kimga qiziq bo'lsa, manzil Namanganda, O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatlarimiz bor. Telefon nomer 94 230 55 55 ga telefon qilinglar. Xudo xolasa narxini kelishib qolsa yetkazib beramiz. Bularni tana joni sog' akalar. Xudo xolasa sog'lom qo'ylar. Iligini, yo'g'onligini ko'ringlar akalar. Mana. Mana akalar, xudo xolasa qo'zi qo'chqorlarni sifatli akalar mana.